Bugungi mavzuyimiz men va'da berganimdek servis haqida bo'ladi. Yaxshi servis qanday bo'ladi, yomon servis qanday bo'ladi, unga nimalar kiradi, hammasini bugun batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Juda ko'pchilik o'ylar ekan, servis haqida gap ketganda bu kelgan mijozga choy, kofe, har xil ichimliklarni taklif qilish tushunishar ekan. O'zi asli juda keng qamrovli mavzu bu. Bu choy, kofe bilan cheklanib qoladigan mavzu emas. Servis haqida gap ketganda, sizni mijozingiz to o'sha sizga kelish haqida o'ylashni boshlagandan boshlab kelib sochini oldirib ichib ketguncha bo'lgan period aytiladi. Ya'ni bu onlayn platformalarda onlayn zapis qilish imkoniyati borligi, qanchalik qulayligi, agar to'g'ridan to'g'ri telefon qilaman desa, telefon qilgan vaqtida administratorlar qanchalik operativniy javob berdi. Buni javob bergan mijozga yoqdimi, yoqmadimi, qanaqa muomalada bo'ldi, bu ham servisga kiradi. Bu servisni boshlang'ich etap. Mijozimizni kutib olganimizdan keyin mijozimizning xohishiga ko'ra choy, kofe, xolos salqin ichimliklarni taklif qilamiz. Bu ko'ryapsizlarmi? Bitta etapi xolos, bu servisning bitta punkti xolos. Keyingi etapimiz mijozimiz bilan bo'ladigan baribirlarimizni konsultatsiya jarayoni. Bu ham eng asosiy jarayonlardan biri servisda bo'lgan. Chunki biz tushunib olishimiz kerak, mijozimiz nimani xohlayapti. Keyingi etapimiz ish jarayoni boshlangandan keyin ishlash joyimiz, рабочий местamiz, ya'ni qanchalik tozaligi, dezinfeksiyaga javob beradimi, yo'qmi, gigiyena, bu hammasi shu servisning punktlariga kiradi. Oxirgi etapimiz ish jarayonlari tugagandan keyin mijozimizdan so'raymiz. Natija mijozimizga yoqdimi, yo'qmi, keyin kuzatib qo'yamiz. Agar mendan so'rashsa, ikki og'iz so'z bilan yaxshi servisni qanday tasvirlab berasan desa, bu degani, ya'ni siz oldingizga kelayotgan mehmonning kutilganligini bildirib qo'yish. Yomon servis bo'lsa, buni aksi. Ma'lumotimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.